ayol qoldi. Shaxsiy moliyasida tartib yo'q, shaxsiy moliyasida holati og'ir bo'lsa, korxonasi kuzgusi bo'lar ekan, har bir biznes egasini o'sha ishlaydigan korxonasi, biznesi uni kuzgusi. Shaxsiy moliyasida qanaqa muammo bo'lsa, korxonasi shu narsa qaytariladi. To'g'ri, siz kimnidir taklif qilasiz, kuchli auditorlarni, kuchli buxgalter olishingiz mumkin, kuchli moliyachilarni taklif qilib, korxonangizni butun auditini qilib, tozalab va sog'lomlashtirib yaxshi bir darajaga ko'tarishingiz mumkin, lekin qanchadir vaqtdan keyin yana shu holat qaytariladi. Buni asli sababi biz chuqur shu negiziga kirib borsak, meni o'zimning tahlilimdan, Husan akaning tahlilidan, boshqa endi ko'p korxonalarda men biznes egalarini o'qitamiz biz. Biznes egalarini tahlil qilsak, birinchi asl ildizi, muammoning ildizi shaxsiy moliya yo'qligida. Mana bir savol. Agar barcha qarzlar yopilib, daromad barqaror va o'sib borsa nima qilar edingiz, nima qilgan bo'lardingiz degan savolni beramiz. Ko'p holatda mana shu savolga xato javoblar berishadi. Bizani o'sha o'quvchilarimiz, bizani do'stlarimiz, tadbirkorlar mana shunday o'zi ketdi orzu-havas. Faqat orzu-havas haqida gaplashiladi, yo keragi yo'q narsalarni rejasi bo'ladi. Ana endi biza birinchi o'rinda hozir korxona moliyasida, korxona o'zi aslida biz korxona moliyasidan kuchli dars beramiz, korxona biznes egalarini o'rgatamiz. Lekin biznes egalariga dars berishdan oldin birinchi shaxsiy moliyani o'tamiz va shaxsiy moliyada nima sababdan biz qarzlarga kirib ketamiz? Nima sababdan biz pulimizni boshqara olmaymiz va nimaga bu o'sha pulimizni boshqara olmasligi sababli hech qachon orzu maqsadlarimizga yeta olmaymiz. Ana shuni tahlilini o'rganganimizdan keyin korxona moliyasiga o'tishni boshlaymiz. Barcha agar yana o'sha ibora, agar barcha qarzlar yopilib, daromad barqaror va o'sib borsa nima qilgan bo'lardingiz? Qisqacha diagnostika hozir bir o'tkazsak auditoriyamiz bilan, mana shu chunki holatda hozir bir-birimizga biza yordam berishimiz kerak. Qisqacha men savol va javob. Qarzlarim bor. Savol, qarzlarim bor. Agar javoblar 5 balli tizim bo'yicha bo'ladi. 1. Qarzim ko'p va og'ir bo'lsa, 5. Qarzlarim umuman yo'q va oraliqda sizda bo'lishi mumkin. Buni o'zingiz uchun hozir yozib olsangiz bo'ladi, yo o'sha javoblarda yozsangiz bo'ladi. 1 dan 5 gacha, 2 bo'lishi mumkin, 3 bo'lishi mumkin, 5 bo'lishi mumkin. Qarzlarim bor. 1 juda ko'p va og'ir, 5 umuman qarzim yo'q. Xarajatlarimni nazorat qilaman. Bulam 1 dan 5 gacha, 1 da umuman hisobga olinmagan, 5 har bir so'mimni aniq bilaman, qayoqqa xarajat qilishimni. Xarajatlarimni nazorat qilaman. Keyin daromadim barqaror va o'sib bormoqda. 1 xavos, 5 ishonchli o'sishga. Mana bu yerda anaqa qilibdi. Zaxiram. Uchinchisi zaxira. Zaxiram bor. Agar 0 bo'lsa 1 qo'yamiz, 5 bo'lsa 6 oylik, agar 6 oylikdan ziyod bo'lsa 5 qo'yamiz. Xo'p. Moliyaviy maqsadlarimni aniq bilaman. 1 bo'lsa umuman yo'q, moliyaviy maqsadlarimni men aniq bilmayman qanaqa yechimini. 5 meni moliyaviy maqsadlarim yozib olingan va o'lchanadi. Qanaqa o'sishni bilaman. Mana bularning hammasini agar 1 dan 5 gacha kimda qaysidir javobda 2, qaysidir 3, qaysidir 5 oldingiz. Mana shularning barchasini jamlasangiz, hisoblab chiqsangiz agar hozir. Mana javoblarni ko'ryapman, hamma 1, 4, 5, yaxshi 5 li ham juda ko'p ekan. 4 bor, 1. Endi shu javoblarni har bittasini qarzlarim bor, xarajatlarimni nazorat qilaman, zaxiram bor, daromadim barqaror va o'sib bormoqda, moliyaviy maqsadlarimni aniq bilaman. Har bir savolga bergan javobingizni jamlasangiz, qisqacha diagnostika, men hozir qayerdaman? 5 dan 10 ballgacha olgan bo'lsangiz, moliyaviy stress zudlik bilan sizni holatingizga aralashish zarur. Agar umumiy yiqqan ballingiz 11 dan 18 ballgacha bo'lgan bo'lsa, beqarorlik. Imkoniyat bor. Holatingiz yomon emas, imkoniyatingiz bor, ammo tizim yo'q.
agar sizda umumiy ballarning yig'indisi 19 dan 25 ballgacha bo'lsa, siz moliyaviy xabardorsiz, siz o'sish yo'lidasiz. Atrofingizdagi do'st yori birodarlaringizga ham ancha manfaat bera olasiz olgan bilimlaringizdan. Bunga mana 11, 18, 5, 10 ko'p javoblar mana yig'indisini o'zi berishni boshladi do'stlarimiz. 5, 10, 25 juda zo'r holatlar bor ekan. 25 bu endi moliyaviy ancha savodxonligi kuchli insonlar. Lekin ko'pchilikda mana 8, 10, 3, 18, 14 mana har xil javoblar kelib turibdi. 5 dan 10 ballgacha haqiqatan sizning holatingizda zudlik bilan aralashish kerak. 11 dan 18 ballgacha bo'lsa yomon emas holatingiz, ammo tizim yo'q. Tizimni qo'ysangiz bo'ldi. Xudo xolasa o'sish yo'liga o'tasiz. 19 dan 25 gacha bo'lsa siz o'sish yo'lidasiz. Moliyaviy farovonlik formulasi degan bir formula bor. Bu formulani hozir men sizlarga tushuntirib o'tib ketaman. Uchburchaklar misolida. Ya'ni kichik uchburchagimiz misolida biz butun umr o'qiymiz, ustozlarga boramiz, doim kasblarimizni, kasbda har qanaqa kasb egasi bo'lishimizdan qat'iy nazar mavqeyimizni oshiramiz, daromadimizni oshirish maqsadida. Daromad topishni boshlaymiz va daromadimizni qanchadir qismini xarajat qilib va bir qismini saqlab qolamiz. Mana shu saqlab qolgan qismimizni sarmoya yoki investitsiya kiritamiz va bu kiritgan investitsiyamiz bizga yana daromadimizga qo'shimcha daromad beradida, mana shu uchburchagimiz aylanish tezligi bu uchburchakni o'sishiga ancha ta'sir ko'rsatadi va bu daromad bu kichkina uchburchagimiz o'zi qoidasi bo'yicha o'sish kerak. Bu moliyaviy farovonlik formulasi mana shunaqa ishlaydi. Lekin bu kichkina uchburchagimiz aylanishi uchun kichkina uchburchagimizning tezligi biza xohlaganday bo'lib va kattarishi uchun bizaga shunaqa tushuncha bor, katta uchburchagimiz bor. O'sha katta uchburchagimizni yordami berish kerak. Yordami bo'lsa ancha yaxshi bo'ladi. Ya'ni bu katta uchburchagimizda nimalar bor? Birinchi o'rinda fikrlash va tafakkurimiz. Bizda shunaqa holat bor, pul halol yo'l bilan topib bo'lmaydi. Pul bor, muammoing bor. Pulni kimlardandir olib qo'ysang, pulni faqat pora orqali topsa bo'ladi. Boylarning o'ziga yarasha og'irliklari bor, boylarning muammolari bor. Ana shunaqa tushunchalar yoki pulni topish juda qiyin, bu azob. Pulni faqat og'ir mehnat orqali topish mumkin. Katta boylikni yengil topolmaysan degan fikr va tafakkurimiz bizda ko'p holatlarda o'sha kichkina uchburchagimizda aylanishiga to'sqinlik qiladi va mana shu sababdan biza ko'p holatda oxirigacha bu nafaqat men, nafaqat Husan aka yoki boshqa ustozlar sizni o'zingiz ishlashingiz kerak bo'lgan gapga hisoblanadi. Fikr va tafakkurimizni o'zgartirganimizdan keyin yana ana undan keyin biza ish qurollari, vositalarini o'rganishimiz kerak. Ya'ni qanaqadir o'sha daromadni oshirish, investitsiyalar kiritish, saqlab qolish, zaxiralar qilish instrumentlarini o'rganishimiz kerak. Bu instrumentlarni maktablarda o'rgatmaydi. Bu instrumentlarni ota-onamiz ham ko'p holatlarda bilmaydi. Bu instrumentlarni institutda kamdan kam holatda beradi. Aslida ko'p holatlarda bilmaydi. Chunki men endi kasbim sababli moliyachilar bilan, soliq maslahatchilari bilan, bankir do'stlarimiz bilan ko'p muloqotda bo'lamiz. Juda ko'pchilikda o'zlarida shaxsiy moliyasida muammo bor. Va mana shu instrumentlarni o'zlari pul egasi, o'zlari moliyani egasi bo'lib, mana shu instrumentlar o'zlarida yo'qligi sababli muammo boshlangan. Murod aka, ruxsat bersangiz, men ham qo'shimcha qilaman oddiy haligi auditoriya bilan fikr. Men nimaga mana rasmlar bilan bugun nima qilyapmiz? Eng asosiy narsa do'stlar, hozir bugungi oladigan darsimiz mana shu bitta yaxshi g'oya dedik-ku, mana shu g'oya mana shu yerda bo'ladi. Keyin instrument bor. Biza o'zi finanslar motivatsiyani yoqtirmaydi-da, motivatorlik bo'lib kerak emas. Menga taka bo'lsin, sut bersin. Nima instrument berasiz?
mana shu instrument hozir bugun mana buni olinglar. Keyin nima qilish kerak? Bugun kechqurun bitta instrument beramiz. Kerak bo'lsa kelajakdagi mabodo darslarimizda o'qisanglar, g'irt instrument insonni nimasi qiladi, lekin instrumentni odatga kiritmagan odam yana chiqib ketaveradi. O'shaning uchun bu narsani aytdik. Hali daromad chizig'i, xarajatlar chizig'i orttirib nima qilganimiz bizani boylikni oshiradi deb aytdik-ku. O'shaning uchun mana shuni eslab qolinglar. Hali bu darsga Xudo xolisa sizlar bilan ko'p qaytamiz. Murod aka, keyingi o'sha nimani moslab aytsangiz. Mana hozir biza 4 xil hayot strategiyasini tushuntiramiz Husan aka bilan. Bu haqiqatda butun dunyoda bor hayot strategiyalari, bu andaza. Doim biza yashaymiz shu narsada. Yo ota-onamizdan o'rganganmiz, yo ustozlarimizdan o'rganganmiz va bu hayot strategiyasida hozir siz eshitib, e'tibor qilib turasizda, o'zingiz uchun mana bu hayot strategiyasida ekanman, mana bu yo'lda ekanman deb o'zingiz uchun xulosani chiqarib oling. Chunki bu narsa hozir keyingi qarzlar bilan ishlash darsimizda, qarzlardan qanaqa qutulishimizda bu narsa bizga juda asqotadi, yordam beradi. Birinchi hayot strategiyamiz, bu yerda ham o'sha uchburchaklardan foydalanamiz. Bankrotlik uchburchagi. Ya'ni ishlab topadi. Ishlab topganini barchasini xarajat qiladi va qanchadir miqdor uni xarajatlariga yetmay qoladi va yetmay qolganligi sabab qarz oladi. Ya'ni ishlab topdi, misolda, oddiy misolda $100, xarajat qildi $100, yetmay qoldi, xarajatlariga $10 va natijada oxirida $10 qarz shakllandi. Unda qarz hosil bo'ldi. Alomatlari qanaqa? Bu bankrotlik uchburchagini. Daromad hech qachon oshmaydi va daromad oshishiga hech qanaqa ta'sir ko'rsata olmaydi. Topgan pulini to'liq sarflaydi va tizimli unga pul yetishmaydi. Xarajatlari daromadidan doimiy oshib ketadi. Oyning oxiriga yetib olish uchun qarz oladi. Do'stlardan, qarindosh urug'dan, banklardan kreditlar oladi. Hech qanaqa yig'ilgan zaxira va moliyaviy rejasi yo'q va bunaqa tushunchalarni ham bilmaydi. Shu sababli hayoti doimiy tashvish va stress. Ikkinchi o'sha hayot strategiyamiz bu kambag'allik uchburchagi. Ishlab topadi, xarajat qiladi, lekin bular qancha topib, qancha xarajat qilishini hisobini olalarda qarzga kirmaydi va oxirida ishlab topganning barchasini xarajat qilganligi uchun oxirida qoldig'i 0 bo'ladi. Ishlab topdi 100, xarajat qildi 100, qoldig'i 0. Hech narsa qolmadi. Alomatlari: oylikdan oylikkacha yashaydi. Daromadi oshmaydi. Topganni barchasini sarflaydi. Katta kutilmagan xarajatlarga tayyor emas. Chunki hayotimiz baland pastliklardan iborat. Issiqjonmiz, kasal bo'lishimiz mumkin yoki bir qanaqadir mulkimizga talofat yetishi mumkin. Shu holatlarda qarzga kirishga majbur. Shu holatda qarzga kirib ketadi. Pul haqida hech qanaqa ilmi yo'q va moliyasini qanaqa saqlab qolib ko'paytirishni bilmaydi. Endi mana shu kambag'allik uchburchagi bilan bankrotlik uchburchagida mana shu ikki uchburchakda 80% odam yashaydi. Bu nafaqat O'zbekistonda, dunyoni qaysi davlatiga borishingizdan qat'iy nazar 80% odam mana shu ikki xil hayot ssenariyasida, ikki xil hayot andazasini doimiy takrorlayveradi. Chunki oilasida shuni ko'rgan, ota-onasida shunaqa holatni ko'rgan, yo u atrofidagi do'stlari shunaqa tarzda yashaganligi uchun, atrofidagi muhit shunaqaligi uchun doimiy shu qaytarilaveradi. Ana endi o'rtahollik uchburchagini o'tamiz. Ruxsat bersangiz, men ham sizga gruppa podдержка bo'lib tursam. Azizlar, Husan aka nima qilsalar yaxshi bo'ladi degan kommentariyani o'qidim. Sizni hurmatingiz mana 4 ta ssenariy, ikkitasini aytdi. Nimaga? Hali men boshida chizgan edim, daromad ko'p, bu kam bo'lgan insonlar har doim stressda diqqat bo'lardi. O'rtahollik uchburchakda 100 so'm pul topadi, 80 so'm ishlatadi. $1000 topdi, $800 o'sha ishlatdi, $20 urodi yig'ishni biladigan insonlar borda. Biz ham hali 4 ta o'g'il bo'lgan bo'lsa, kichkinalikda dadamiz hammamizga bir xil pul bersalar, biz yugurib borib do'konga borardik. Kichkina ukamiz yig'ishni bilardi va kelajakda hayotda juda katta ta'sirini ko'rganmiz. Bolalaringizga ham mana shuni kichkinalikdan pul berib yig'a oladigan odatni kichkinalikdan o'rgatishinglarni tavsiya qilamiz. Lekin yig'ib o'rtahollik uchburchakdagilar bilasizlarmi? $100mi, $200mi, $300mi amallab yig'ishni qoyillatadi. Keyin bir pul yiqqandan keyin borib maza qilib bitta iPhone oladi-da.
orzu havaslarni olsalarni maza taqdirda. qilib bitta konditsioner, maza qilib bitta iPhone, maza qilib bitta telefon, bitta mashina bir narsa oladi. Ya'ni yig'ishga yig'oldi, oxirida nol, zato iPhone bor, zato palonchi bor, zato chet elga bordi, zato nima qildi. Bu o'rtahollik uchburchagida boyagi kambag'allik va bankrotlikda 80% odam yashasa, bunda 15% odam yashaydi. Zo'r. Alomatlari. Alomati bu odamlarda yaxshi, vроде pul topadi, lekin haligi kapitali oshmaydi, boy bo'la olmaydi-da. Daromadini oshish yo'llarini yana qanaqa qilib hali kelgan pulni yana pul tug'adigan ishga urishni bilmaydi. Topganini yig'di, bitta maza qilib haligi emotsiyasini chiqardi, yaxshi shopping qildi, yaxshi skidkalardan foydalandi. Ya'ni pulni saqlab qolib, yig'ish qo'lidan keladi, lekin borib baribir to'plaganni, bir to'y-to'ydek bo'lsin deb maza qilib sarflaydi. Yana o'sha teshik tog'ora bilan qovuradi. Bu yomon emas, ana ikkitasidan ko'ra yaxshi. Ya'ni yig'ishni bilganligini o'zi zo'r. Qo'shimchangiz bormi? Yo'q, o'sha Husan aka hozir aytgandek, pulni yig'di. Endi har kimning darajasi har xilda. Kimdir bitta sumka oldi, kimdir mashina oladi, Kimdir chet elga borib, kimdir chet elga borib keladi va natijada pul qoldig'i nol. Yana o'sha muammolar, agar erta qanaqadir kutilmagan xarajat chiqsa, yana kredit qarzlar. Chet elga borib ishlab Moskvada, Rossiyada qora mehnat qilib, yig'ib kelib, yo bitta to'y, yo bitta Nexia oladi. Shu bilan yana 5 yil borib, bola chaqadan, ota-onadan uzoq mana shu. Nima qilish kerak desa, mana boylik uchburchagi, haligi nimani aytdik. Pulni topadi, topganini o'sha xarajatda ham jilolashni biladi. Ya'ni bu degani remenni oxirigacha qisib, yema, ichma, bo'l, baxil, boy bo'lmasang men kafil degan narsa yo'q. Ya'ni xarajatda bugun kimdir 5 milliondan kamiga eplolmaydi, kimdir ro'zg'ori 10 milliondan kamiga yetmaydi, kimgadir 1000 dollar ham yetmaydi. Lekin nima qilsam pulni ko'p topaman va mana 1000 topib turibmanmi, yana ko'proq Xudo berib qolganini tap-tap sarflamasa, yana pul keladigan ishga ura oladiganlar aslida hayotda boy bo'ladi. Yoningizga qo'shningizmi, sinfdoshingizmi, siz ko'rgan o'sha boy tadbirkor insonlar ko'paytira ko'paytirganini, ya'ni pul keladigan, pul tug'adigan narsa qildida va bu o'sha ko'paytirgani, ya'ni ertaga vроде bir xil boshlovdik, nega 5 yildan keyin, 10 yildan keyin, 20 yildan keyin bu odamni yaxshi mashinasi, yaxshi uyi, yaxshi biznesi bor, nega men hali ham oylikdan oylikkacha ishlab yuribman deydigan holat bo'ladi. Chunki bu odamda daromad manbasi faqat aktiv daromad, faol daromad emas. Buni daromadi investitsiyalaridan ham o'zi kelishni boshlagani hisobiga mashinada ham oladi, uyda ham oladi, safarda ham, sayohatda ham qiladi. Shunaqa. O'shaning uchun bu zo'r uchburchak. Men o'zim aka-ukalarimizni ham ko'raman. Dadamiz bizani kichkinalikdan o'rgatganlar, lekin ukamizda bu barakani ko'raman. Har doim hozir bolalarimga men qaraman, amakingdan men shuni o'rgangan. Biz ko'p xato qilgan ekanmiz. Biz topganimizni o'sha o'rta hollik uchburchagida chet ellarga ko'p sarflagan ekanmiz-ku. Masalan, kichkina amaking uylarga, joylarga bugun kapitali, imkoniyati ancha ko'p bo'pti deymiz. Ya'ni bolalarimizga ilinadigan variant bu. Bunga ilm kerak. Buni qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Bo'ladi. Nima xususiyatlar, alomatlari bor? Ayting. Daromadi doimiy ravishda o'sib boradi. Qanaqa qilib o'stirishni yo'llarini biladi, nima ilmlar olish kerak, nima kasb egallash kerak, buni biladi. Topganini barchasini saqlamaydi. Saqlab qoladida va uni yig'ib tizimli ravishda sarmoya kiritadi va sarmoyadan kelgan foydani ishlatib o'rmasdan yana uni ham qayta tikadi. Oshib boruvchi boylik yaratgan, doimiy oshib boradigan, xarajatlari ham yaxshi, chunki bu shunaqa darajaga yetdi, xarajatlarni qiladigan darajada va o'sha xarajatini qilgan taqdirda ham boyligi doimiy ravishda oshib boradi va eng muhimi shaxsiy moliyaviy rejalari bor. Bu strategiyada yashaydigan insonlar 5% ni tashkil etadi. Nafaqat O'zbekistonda, butun yer yuzida 5% ni tashkil etadi. Do'stlar, men kommentariyalarni ko'ryapman. Husan aka oddiy xalqchil qilib tushuntiryapsiz. O'zi o'shaning uchun Murod akam sahnaga olib chiqishim qiyin bo'ladi-da. Bular moliyani zo'r biladilar. Husan aka, men sahnada vali odamlaringizni qochirib yubormay, oddiy sizdagi hali unaqa nimam yo'q. Men aytdim, keling, zato sizda menda yo'q ilm bor deyman. O'shaning uchun birgalikda biz bugun duet qilib birga chiqyapmiz. Murod aka, mana buni. Xo'p, bizada mana oddiy moliyaviy tuzoqlar bor-da. O'sha lavushkalar. Nima sababdan biza boyiymaymiz? Nima sababdan biza qarzlarga kirib ketamiz? Nima sababdan maqsadlarimizga yeta olmaymiz? Ko'p holatda mana Husan aka ham juda ko'p biznes egalariga dars beradi, men ham dars beraman, birga dars beramiz. Juda ko'p biznes egalarida shaxsiy va biznes pullari aralashib ketishi. Hozir mana do'stlarimiz oralaringda ham shunaqa biznes egalari bor. Agar sizlarda ham shunaqa holat bo'lsa, bir belgi beringlar, bir orqasini qo'ysa belgi biznes egalari. Menda ham shunaqa aralashgan deb.
Ya'ni haligi kinoda bor-ku, davlatni juni bilan shaxsiy juningni aralashtirma. Ko'p biznes egalarida shunaqa borki, ishxonadan manga yozib qo'y deb oboradi. Ishxonasida muammo bo'lsa uydan olib keladi, yo bu biznesdan pul olib bunisiga urib yuboradi. Ya'ni shaxsiy pul bilan ishxonani pulini aralashtirgan tadbirkorlar bir 80-90% borda. Bu ham bitta уже o'sha simptomi, kasallikni simptomida. Moliyaviy maqsadlar yo'qligi. Ya'ni agar kimdir, menda shunaqa tanishlarim bor, qanchadir pulni yig'gan va o'sha yiqqani bilan qoniqib qolgan. Yetadi. Yetadi deb harakatni to'xtatib qo'ygan. Murod aka, nima qilsam men yana o'sha zona komfortdan chiqib ketsam bo'ladi degan savollar beradi. Moliyaviy maqsadlar yo'qligi. Ambitsiya yo'qligimi? Ambitsiya ham yo'qligi, mana shu moliyaviy maqsadlar yo'qligi. Chunki agar samolyot chiqib, uchib, qayoqqa borishini manzili bo'lmasa uchib yuraveradi osmonda aylanib, kunlab, oylab. Shu moliyaviy maqsadimizni yo'qligi va hech kim o'rgatmagan bizga. Qanaqa qilib moliyaviy maqsadni qo'yamiz? Instrumenti borda bu narsalarni, xudo xohlasa. Ko'pchilik yana bitta moliyaviy tuzoqlardan biri bittagina daromad manbaiga bog'liqlik. Bu ko'p holatlarda yollanma ishchilarda, lekin juda ko'p biznes egalarida ham faqat bitta biznes O'rganib qolgan, komfort zona daromad. bor. Ana shu. Qo'rqadi ishxonani alishtirishga. Qanaqa qo'rqishda ham emas. Ko'p holatlarda shunaqa bilimlar bor, qanaqadir boshqa bizneslarni tizimga qo'yish, investitsiyalarni qo'yish ana shu bilimlar yo'qligi sababli. O'sha bitta bo'shliq Buni bitta katta riski bor. Kecha ishlagan narsa bugun ishlaydi. Shunaqa. Bugun to'g'ri kelayotgan narsa ertaga biznesda ham to'g'ri kelmaydi, shaxsiy hayotingizda ham to'g'ri kelmaydi. Har doim o'zimiz ustidan ishlagan xodimlarimiz qolyapti, bo'lmagani chopilyapti o'zimizda ham. Biznesda ham xuddi shunaqa bo'ladi. Maoshdan maoshgacha bo'lgan hayot. Bular juda katta xavf, maoshdan maoshgacha bo'lgan hayot. Bular moliyaviy tuzoq, chunki sizni maoshdan maoshgacha yashasangizda bir katta xarajat yo katta bir muammo chiqib, kutilmagan muammo chiqib qolsa, ilojingiz yo'q qarzga kirasiz. Ilojingiz yo'q kreditga kirib ketib qolasiz. Va biza ko'p holatda xarajatlarimizni nazorat qilmaganligimiz sababli bizning juda ko'p ko'rinmas xarajatlarimiz bor. O'sha Husan aka bilan birinchi bu mavzuda gaplashganimizda Husan aka xarajatlaringizni yozasizmi deganimda shuni telefonni ko'tarib menga ilovani ko'rsatgan. Mana Murod aka, yillik xohlagan yilingizni xarajati bor deb. Menda ham xuddi shunaqa narsa bor. Bu xarajatlarni keyin do'stlarimizga o'rgatsak, biza xarajatni yozdik, Husan aka, biza Murod aka qo'rqib ketdik, yozmaydigan bo'ldik. Shunchalik katta kerak emas joylarga xarajat qilar ekanmiz, yaxshi emas ekan deb shunaqa holatlar bo'lgan boshda. Va juda ko'p holatlarda biza orzu istaklarimiz, emotsiyalarimiz, o'zimizni o'zimiz bir qanaqa xursand qilib, xatelkalarimiz uchun kreditlar olamizda, kreditga kirib ketamiz. Ana shu odatiy moliyaviy tuzoqlar shulardan iborat. Eng katta mana shu qo'limizda zalotnoy narushniklar shunaqa, chunki hozir mana Murod aka kecha menga telefon bo'lyapti bankdan, mayli nomini aytmay, o'zimizni bankdan. Assalomu alaykum. Yana keluvchi Husan aka. Sizga yaxshi xabarimiz bor. Siz hozir bankka kelmasdan 5 minutda 100 million so'm bemalol olib ishlatishingiz mumkin. Bu kimdir uchun wow, zo'r imkoniyat. Aslida eng katta tuzoq shu. Oson. Mana xohlasangiz 10 million, xohlasangiz 20 million, xohlasangiz 30 million. Hali bilmagan odamga osmondan pul tushdi. Lekin bu bo'ldi. Bugun to'la, ertaga, bugun ol, ertaga to'laysan. Eng katta lavushga shu gapim esingizda qolsin, hali ko'p eslaysizlar, buni instrumentlarni aytamiz. Yaxshi ketyapmizmi, azizlar, do'stlar? Chunki birdan 10 gacha baho qo'yinglar, o'zi nimaga yaxshi ketyapti, nimaga e'tibor qilaylik. Biza imkon qadar hozir men Murod akamni ozgina bitta razgonga kiritib olyapman, chunki endi eng asosiy muammo biza просто juda ko'p savollarni o'rgandikda. Biznesni savdoni oshirishni o'rgating, nasihatchilar bilan ishlashni o'rgating, qarzlar bilan o'rgating, uni o'rgat. Tagidagi qarz kirgan